Salom do'stlar, sizlar bilan men Abduhamid. Bugungi videoda hozir juda ham qiziqarli o'yin o'ynaymiz. Mayda yozilgandek Super Sus. Bu o'yinda o'zi har xil personajlar bo'ladi. Ekipaj, предатель, заклинатель, xullas o'ldiruvchilar, yolg'on gapiruvchi, xullas batda hamma kasb bor. Xuddi shundan biz bu o'yinda sotqinlarni topish kerak bo'ladi. Hozir bu o'yinni anchadan beri o'ynayman. Shunga hozir akkauntim tiklangan. O'zi boshida boshqacha bo'ladi. Hop, обычный. Kartalarda ochiladi borgan sari. Albatta reytingda o'ynasak. Hop. Oy-yo. Вообще bronzaga tushib qolibman. Endi ko'tarish kerak. Maytda har xil o'ynaganlaring sari har xil kartochka beradi. Menda shu kartochkalar bor. Чудовище, заклинатель, шпион, предатель, шута, поджигатель, шериф, ana ekipaj. Ular shu kartalar bor. Masalan, men mana shu shpiyonni tanlasam, ketdi, shpiyonni tanlab qo'ydim. O'yin boshlanyapti. O'yin tez boshlanib ketdi. Men предатель ekanman. Odamlarni o'ldirib biz yutishimiz kerak. Biz hech kim ko'rib qolmasligi kerak. Hatto ikki kishi ekan. Shunga mana meni do'stim, ikkalamiz sotqinmiz. Men bu yerda qarayman. Biz bunday lyukdan ham o'tsa bo'ladi, shpionlar, ya'ni предатель lar. Buni o'ldiramizda qochamiz. Ketdi. Sal qo'llarni yashil ko'rib qolishiga. Albatta hech kim yo'qmikan? Xo'sh, bir kishi qolibdi. Mana o'ldirishimiz to'lsa, necha to'xtab turamiz, keyin yana odam kirdi. O'ligini topishdi shekilli. Mana ikki kishi. Men ko'kda o'ldirdim. Где ты нашел тело? Верно, мы видели это вместе. Не знаю, кто убил, но мы обе были хорошие. Я могу просканироваться, я чистый. Albatta qanaqa personajlar bor? Пророк, поджигатель, инженер, шериф. Шериф omma kuchli, yomon. Nimaga desanglar, hop, sherif o'zi u yaxshilar tarafda bo'ladi, lekin yomonlarni topib o'ldirish kerak bo'ladi. Shunga sherifdan ehtiyot bo'lish kerak. Shunga sherif ham o'ldiradi yomonlarni. Lekin boshqa ekipaj, injenerlar bularga hech narsa qilolmaydi. Faqat sherif yomonlarni o'ldiradi xolos. Hamma propisk bosyapti shekilli. Mana bosib qo'yaversam. Sazrangga to'nkab yuborishdi bechoraga. Lekin предатель basdi. Biz do'stim bilan ikkalamiz xolos. Davom etamiz do'stlar. Hamma to'xtab qoldi shu yerda. Hozir maytda buzsak. Sal yordam beramiz. Hop, kod beramiz. Hop, kimlar to'plandi? Bir kishi bunaqa ketuvdimi? O'shani o'ldirsa bo'lib tuzatishdi. To'xta, seni o'ldirib ketishim kerak. Ha, ertaroq shunaqa kelsam bo'lmasmidi? Shu ikkalasi ham Singapurlik shekilli. Ikkalasi ham Singapurlik. Ikkita aka ukamikan? Ikkalasi har doim birga yurishibdi. Xo'sh, mana keldi do'stim. Sharoq, do'stim ham Singapurlik ekan. Xo'p, kamera mayt yopib qo'yaylik. Kamerani qaraymiz. Yo'q, baq odam kiryapti. Hech kim ko'rib qolmasa bo'ldi meni. Bilib qolsa sabzirangga o'xshab uchirishadi meni ham. Bu yerda ham hech kim yo'q, o'ldirayotsa. Hop, bag'da tekshiramiz, kimdir bo'lsa o'ldirib ketardik. Hop, o. Assalomu alaykum. Sherifni o'ldiribman. Biz yutdik mana do'stlar. Mana biz yutdik. Sherifni o'ldiribman shekilli o'shanga. Omma sherif yaxshilarda eng asosiy quroli bo'ladi. Shunga qurolda ularda quroli. Hop, yana bir Xullas, shunday qilib videomiz tugadi, do'stlar. Sog' bo'ling, omon bo'ling, keyingi videoda ko'rishguncha xayr, do'stlar.